Bilan nima, tarelkaga olib berishinglar, sizlar yordam qilinglar. Endi iloji bo'lsa bitta vilkaga tayyorlab bersalaringiz, birinchi kuyov bola kelinga pichoq ushlab bir tortib. Men hazil qilib turaman sizlarga. Qani, iltimos, qarsak cholamiz yegandan keyin. Bo'ladimi? Hammasi, hali emas, yeb bo'lgandan keyin. Ketdik. Kuyov bola. Kelinga yediramiz. Ha, ushlab tursinlar. Ketdik ana. Qarsaklar. Endi kelin bola. Kichikroq. Og'zingizni kattaroq oching. Qarsak. Endi shu ona 10 soat yurib kelgan, endi onangizga tort yediring.